Hammaga salom. Demak, bugun ajoyib bahs guvohiga aylanamiz. Barcelona Juventus o'ynaydi Superliga doirasida. Demak, Yevropa Superligasida Barcelona, Real, Atletico, Juventus, Inter, Milan, Bavariya, PSG, Arsenal, Chelsea, Liverpool, City, United qatnashmoqda. Yaxshi hujum bo'lishi mumkin. Va qanday ajoyib zarba ekan, Yohan Cruyff zarbasini qaytardi. Maradona. Nima qildi Messi? Messi nima qilganini o'zi ham tushungani yo'q. Buffon Parmaga o'tib ketgan o'yinchi. Diliktga ham yetib kela olmoqda Ronaldu. Tezligini esdan chiqarib qo'yganmi bilmayman. Gol! Mana bu malajets. Malajets. Ajoyib hujum va ajoyib yakun. Demak, hisob 1-0. Krishtianu Ronaldu. Demak, hujum uyushtirish navbati Barsada. Va shuni ham sola olmadik. Shuncha hujum besamar. Офсайд. Офсайд. Бу сразу көрүндү офсайдлиги. Демек пас менен ойномоктамыз. Жок. Оюн түгө бармакта 1 дакыйка калды асосий вакытка. А шуну ям баш менен бере алмадык. 100% хаммасын өткүздүк бүгүн. 100% va demak tugadi voy tefor osmoni falakka qarab. Demak shu bilan bugungi dasturimiz yakuni yasaymiz. Xayr salomat bo'ling.